Assalomu alaykum, Shokir, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kecha o'rnatib ketgan mebellaringizni joylashtirib, chiroyli qilib qo'ydim. Narsalarimni joylashtirib oldim. Rahmat, baraka toping. Hamma narsa joy-joyida. Kutganimdan ham a'lo. Juda ham chiroyli. Hamma narsamni joylashtirib, aytganimdek hamma narsa ko'nglimdagidek bo'libdi. Rahmat, baraka toping. Puliga arziydi. Rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Hamma narsani joylashtirib qo'ydim. Rahmat. Hammasi joy-joyida. Rahmat. Hamma yasagan mebellaringiz bir-biridan chiroyli. Buyam. Baraka toping.